bismillahi rohmanir rohiym i xotir kitoblaridan bugun yigirma to'rtinchi 20. fevral ikki ming yigirmanchi yil ikki yuz qirq oltinchi faslga yetib kelgan ekanmizollohni tanish haqidagi fasl bu ollohni biz jumladan taniy olamiz ya'ni umuman taniy olamiz batafsil taniyolmaymiz yani, sifatlarini masalan haqiqatini bilmaymiz kayfiyatini bilmaymiz umuman olganda borligini bilamiz ollohni yani tanishlik ilmida ana shuni lozim tutishlik kerak masalan ko'radi deymiz qandayligini bilmaymiz eshitadi i̇şte deymiz qandayligini bilmaymiz va hokazo eng ajablanarlik ishlardan biri ollohni zotini tanishni haqiqiy qilishlikka nazar solish ya'ni haqiqiy ko'raman deyaverishlikda ollohni tanishlikda va uning sifat va fe'llarini haqiqatiga ko'ra xabar topaman deyverishlik hayhot unday bo'lmaydi hech qachon biz umuman olganda taniy olamiz xolos alloh taoloni ana shuni tushunmasdan ba'zi mutakallimlar ya'ni falsafa ilmi sohiblari shunday narsalarga tushib qoldilar yomonliklargada keyin oxiri yana aqllari taslim bo'lishga qaytib keldi yana masalan ollohni taniyman deb aqli bilan o'tsa bir nimalar deb keyin oxiri oh, yana aylanib shu umuman olganda taniyman taniyman erkanman deganlari bo'lganda masalan roziy haqida aytilingan kishi umri mobaynida ana shu ollohni tanish haqida falsafaga kirib yurib yurib oxiri men shu kampirlarni iymonidaki iymondaman deb o'lgan bu nima degani kampirlarni iymoni degani jumlatan iymon ya'ni umuman olganda mo'min hamma tafsilotini ollohni sifatlarini bilib bo'lmaydi ya'ni şu, bilaman degan odam ham oxiri o'shanga aylanib keladi deyapti xuddi shunindek fiqni ham qarang ba'zi roylar ya'ni fikrga ergashganlar qiyosga moyil bo'lib ketdida ko'p narsalar ularning aksiga zid bo'lib chiqdi keyin ular oxiri borib borib taslim bo'lishdan boshqa chora yani ko'p narsalarda qiyos bilan hikmatini aytib bo'lmaydida oxiri taslim bo'lishga majbur bo'lishadi keyin o'zlaricha u hadisga xilof qilib turib qilgan ishlarini istehson deb nomlashdi ya'ni yaxshi ish deb shuning uchun ham faqih odam kim faqih imkoni bor narsani hikmatini aytadi agar hikmatni aytishdan ojiz qolsa taslim bo'lishlikka keyin shu fikrni bildiradi mana shu bandalarning holatidir ammo kim odam kelib olib nimaga bunday qiladi olloh buning ma'nosi nima deyaversa bu podshohni siridan xabar topishlikni harakat qilayotgan odam bo'ladi bu masalan bugungi kunda davlat sirini qiziqaversangiz nima qilishasizdi nimaga qiziqib qolibsan sen birdan olib kelib qamordi to'g'rimi xuddi shunday ollohni ham siri bor hamma narsasini bilib bo'lmaydi alloh taoloni ham bunga bir yo'l yo'q buning ikki sababi bor yo'l yo'qligini birinchidan chunki alloh taolo o'z hikmatini ko'plarini haloyiqdan satr qilib qo'ygan hamma narsani bo'lmaydi chunki unda g'aybga iymon qolmaydida ikkinchidan bashariyat quvvati o'zi ollohni hikmatini hammasini idrok qilishga qodir emas kuchi yetmaydi odamzodni ya'ni masalan ruh haqida so'ralganda shuning uchun ham aytmadiku olloh inson uni tafakkuriga sig'diraolmas ekanda aytgan bilan tushunmaydi demak endi e'tiroz bildirayotgan odam bu kufrga chiqib ketishligidan boshqa yo'l yo'q oldida agar shunga qaramay nima unday nima bunday deyaversa endi ana bunaqa odamlarga olloh qur'onda aytganki agar allohni hikmatlari yoqmasa senga taslim bo'lmasang osmonga arqonni tortginda so'ngra kesi yuborgin qaraginchi bu hiyla nayranging seni nafratingni keyin ketkazadimi degan ya'ni buni ma'nosi kim ollohni fe'llariga rozi bo'lsa yaxshi taslim bo'lsin va illo o'zini bo'g'ib o'ldirsin men baribir xohlaganimni qilaman degani bu ollohni a shu oyatini shunaqa qı tafsir qilyapti haj surasini o'n beshinchi oyatini xullas ana shu yuqoridagi oyat haj surasi o'n beshinchi oyat ollohga taslim bo'lmayman degan odamga o'zingni o'ldir unda degani endi kimdir aytadiki olloh u gunohga buyurami o'zini o'ldirish gunohku deydi uni buyurgani yo'q olloh yoqmasa ket degani bor toshingni ter deydi deydiyu o'shanga o'xshagan gap bu yoqmasa allohni hikmati senga tushunarsiz bo'lib qolsa taslim bo'lging kelmasa bor bilganingni qil xullas mana bu fasl tushunarli bo'ldi keyingi fasl ikki yuz qirq yettinchi fasl العجب لمن يترخص في المخالطه <muchalata> odamlarga aralashishlikka ruxsat berayotgan kishilarga men ajablanaman deganlar nima degani aralashish ya'ni haligi har xil tavillar bilan odamlar bilan kirishimlik bo'lishi kerak u bu deb hamma posiq pask, pojirga aralashib yuraveradiganlar borku haligi hadisi hujjat qiladi o'zlaricha yani keyideganlarula payg'ambarimizllh alayhivassallam aytgan eknlar rostdan bu hadis bor adamva fufratda o'tdik mo'min odam ulfatli bo'ladi ya'ni odamlar bilan kirishimli bo'ladi kirishimlik odamlar bilan kelishib ketavermaydigan odamda yaxshilik yo'q deganlar endi hop hadis bor shu hadisda i ba'zilar o'ylaydiki haromxo'r bormi aroqxo'r bormi kim bo'lsa ham hamma bilan yaxshi bo'lib chiqib ketavergan odam ana shu zo'r odam deb o'ylaydi aslisa unday emas hozir buni misollarini keltiradilar olloh kimgaki ke bir ilm bersa saraflar siyratiga qarashlikni unga olloh rizq qilib bersa ko'radiki bu olam zulmatdan iborat ya'ni yovuzlar ko'payib ketgan zulmatdan iborat degani aksar odamlar to'g'ri yo'lda emas hozirgi kunda endi o'shanaqangi odamlarga aralashgandan keyin ular zarar beradi foyda bermaydi shuning uchun ham qiziqki ba'zan o'shanaqa odamlar bilan aralashishlikka ruxsat topa oladi bilmaydiki tabiat o'g'ri aralashgan odamdan aralashgan hislati yuqadi unga ya'ni aroqxo'rlarga yaqinlashsangiz aroqxo'rlik yuqadi fohishalarga yaqinlashsa fohishalik yuqadi va hokazo endi kim bilan aralashish kerak yuqori zotlar ilmda amalda yuksak zotlar bilan aralashish kerak haligi hadislarda ham ulfatlik birlashuvlik deb kelgan bo'lsa mo'minni ana shunaqangi odamlarga ulfat bo'lish kerak deyaptida amalda ilmda yuqori zotlarga chunki undan sen foyda olasan ammo pastkashlar bilan aralashib yurish u qurqqa ozor illo omi bo'lsa muallimdan ilm qabul qilsa ana shunda ham ehtiyot bilan aralashsa bo'ladi deyapti yani masalan endi olimlar jamiyatga ki kirib ilm o'rgatish kerakku shuning uchun olimlarni uzri bor olimlar jamiyatni isloh qilish uchun o'sha pastkashlar hayotiga ham kirib ularga ki ta'lim berishligi kerak lekin hozir biz bu yerda oddiy odamlar haqida gapiryapmiz ya'ni mana bu zamonimizda hozir deydilar besh yuzinchi yillarda aytyapti agar ovomlarga aralashsang u o'rnashib ketgan zulmat ular hidoyat e, yo'q ko'pchiligida ovamlarni olim ularga aralashishga mubtalo bo'lsa endi ehtiyot kiyimini yengini shimaraversin ya'ni ehtiyotini olaversin demoqchi avomlar bittasiga yamb qolmasin va ularni oldida o'tirishligi eslatma berib odob berish uchungina bo'lsin bas to'y marakaga borgan ovqatini yegan tug'ilgan kunida o'tirgan ana shunaqa bo'lib ketib qoladida qarasangiz gohida masalan olim odam ham nima uchun aralashish kerak ekan borib ularni shunday eslatma berib odob berishlik uchun faqat endi olimlarga aralashay desang olimlarni aksari ham to'g'ri yo'lda emas hozir deydilar buni qarang o'sha besh yuzinchi yilda aytyapti hali hozir qo' odamni haligi qo'lini begiz qilib ko'rsatadiyu olimlarga ergash deydi kim desang olimlar masalan diniy idorani ko'rsatadi dunyoda haligi islom robitasini boshliqlarini ko'rsatadi endi endjazi aytyaptiki o'shanaqangi olimlaringni ko'pi o'zi to'g'ri yo'lda emas deyapti ularni maqsadi ilmni surati bo'lib qolgan amal qilmaydi ilmiga sen bir oxiratni eslatayotgan odamni kam topasan ularning ishi g'iybat bo'lib qolgan deyapti olimlarni ya'ni va g'alaba maqsadi bo'lib qolgan sen zo'r men zo'r hamma bir birovdan zo'r dunyo jalb qilish dunyo topish bo'lib qolgan so'ngra ularda shunday o'zini tengdoshlariga hasad borki uni tushuntirib bo'lmaydi deyapti odamlar o'ylaydida olim odam hasad qilmaydi deb yo'q eng zo'ri hasadi ilmda bo'ladi endi amirlarga aralashay desang bu dinni buzilishligiga o'zingni ro'para qilgan bo'lasan chunki agarda sen ularni bir dunyoviy bir boshliqligiga ega bo'lsang ham bir joyga masalan hokim bo'lsang boshqa bo'lsang zulm zaruriy bo'lib qolgan deyapti hozir tushunmaysh odamlar hokim bo'laman prezident bo'laman isloh qilaman deb debyotadi qarasangiz ha zulm zaruriy bo'lib qolgan hozir chunki odat g'olib bo'lib ketgan odamlarga odatga aylanib qolgan va shariatdan yuz o'girish odatga aylanib qolgan endi diniy boshliqlikka bosh bo'lay desang bir joyga masalan imom bo'lay desang yoki bir muftiy bo'lay desang qozi bo'lay desang a ular senga shunday narsalarni buyuradiki sen ularga murojaat qilolmaysan unda ya'ni e'tiroz bildira olmaysan muftiy bo'lib turib olim bo'lib turib yoki imom bo'lib turib hozi bo'lib e'tiroz bildirsang ham qabul qilishmaydi mana hozir shuning uchun ham shu bahonani topib olganu diniy idoradagi mullalar nimaga hijobga qarshilik qilinyapti desa birdan sizga shuni qaytarib sizga beradi rostdan nimaga qarshilik qilinyapti deydi men nima qilay demoqchi bo'ladi ya'ni nima qilib o'tiribsan u yerda hech narsa qil olmasang seni dinni himoya qiladi deb o'shaga qo'yilgan bo'lmasam bor ket bu yerda manabga o'tirma ana shuni tushunmaydi ular aytyaptiki hozir mana sen ularga murojaat qilolmaysan murojaat qilgan taqdiringna ham qabul qilmaydi ular chunki qavmning aksari mansabiga qo'rqadi o'zi u va nimani buyursa shuni qiladi aytyaptiku bugun mana buyruq kelgan bizga deyapti va agar joyiz bo'lmasa ham qilaverad keni buyruqni mansab kerakda ya'ni mana amirlarga aralashsang qanaqa kuyga tushasan endi bu zamonda shunday odamlarni ko'rasanki qozi bo'lay deb pul sarflayotadi qarang deyapti ya'ni mana o'zimizda ham hozir shuku masalan pora berib diplom olay pora berib kattakon bo'laman deb mansabga ko'taraman deb yotadi yoki guvoh bo'lay deb maqsadlari esa o'sha martaba bo'ladi ya'ni mansab so'ngra o'sha guvohlarning aksari bir masalada hukm qilmoqchi bo'lsang tanimagan odam ham guvohlik berbveradi to'g'rimi guvohlik beradi masalan hozir diniy idoradan chiqyapti qarang fatvo bir odam haqida so'ralisa aytyaptiki diniy idorani fatvosida turibdi fatvo manbasida bu odam haqida bizga to'liq ma'lumot yo'qu lekin bu odamga yaqinlashmanglar deyapti qarang qiziq bitta odamga guvohlik berish uchun to'liq ma'lumotga ega bo'lish kerak emasmi bir odam haqida ana shuni aytyapti ular tanimagan guvohlik berib guvohli ha ma'lumku deydi qanday ma'lum bo'ladi u dehqonlarnisha ma'lumku deb huk va biladi o'zi kazzobligini bu endi unga berilgan don uchun shunday qiladi ya'ni ozroq bir tanglagini ko'tarishgani uchunda qancha qancha guvohliklar nojo'ya odamlarga guvohlik berib yoki majbur odamlarga guvohlik berib voqe bo'lyapti endi zohidlarga aralashaydi desang ularning aksariy ham to'g'ri yo'lda emas ilmsizlikni ustida ular ular nafslarini nomusga aylantirib olgan ya'ni haligi obro'ga ular hech bir nafas olmaydi ya'ni nafas olmaydi degani bunday bir odamlarga qo'shilib aralashib odamlarga dunyoga bunday qarab nazar solmaydi shu kulbasiga kirib olgan va bozorga chiqmaydi bir o'zlaricha oshiqchasiga hushuni izhor qilishadi ya'ni tak dunyochilikni nifoq deyapti ya'ni odamlarga shunday qilib ko'rsatadi o'zini ichkarida yolg'iz o'tirib olib bilganini qiladida odamlarga o'zini zohid qilib ko'rsatib ularni ichida shunday kishilar borki junni kiyib ki, yuradi kiyimini tagidan gohida keyin bunday ko'rib qo'yishlari uchun yengini ko'tarib qo'yaveradi deyaptiqil ya'ni haligi jun kiyganini ko'rishlari uchunda endi ustidan toza kiyimni kiyib olgan junni ustidan nimaga tagidan junni kiyib olgansan bo'lmasam desa haligi odamlar ye zohidligini yashiryapti ekan qara deyilishini istaydi holbuki endi o'shanday ekanligini ko'rsatib qo'ygisi kelaveradi kiyimini yenglarini ko'tarib ko'tarib nayunday qilb d va mana tohir ibn husayn degan odamdan hikoya qilinadi u ba'zi zohidlarga aytgan ekan ba'zilar u kishidan so'rabdida yoki u kishi o'zi boshqa ba'zi zohidlarga aytgan ekan qanchadan vaqtdan beri siz iroqdasiz desa haligi zohid nima dermish men yigirma yil bo'ldi bu iroqqa kirganimga va o'ttiz yildan beri ro'za tutaman dermish shunda yuqoridagi tohir husan aytgan ekanda men sizdan bitta masala so'rasam ikkita javob beryapsizku degan bu degani men sizdan ro'za tutishingizni so'raganim yo'q nimga o'zigizni ko'rsatgiz kelyapti men sizdan iroqqa qachon kirgansiz deyapman yani, hozir odamlar ibodat qilsa rostdan mana shunaqada masalan kim so'rayapti hajga borgan odamni masalan borib rasmini qo'yib qo'yadi hajga bordim deb kim so'rayapti uni masalan qilgan boshqa ishini odamlarga maqtanib qo'yib qo'yadi bitta masala so'rasangiz ikkita qilib javob beradida o'zini ko'rsatib sizga deyaptin sufilar yana ribotlar qilib olgan o'zlaricha masjidlardan tashqarida ya'ni ribotlar degan haligi davralari bo'ladiku aylanib sakrab yurishadigan şey, o'sha ribotlari deyiladi va yoqimsiz do'konlar ya'ni o'sha choyxonalar qilib olganda avvalgi zamonlarda masjidlarni oldida ular ularda ular dangasalik bilan o'tirib oladi kasb qilishga qudrat bo'lib turib kasb qilmay ya'ni zohidlikni dangasalikni bir yopishlikka yo'l qilyib olganda dangasa o'zi ishlagisi kelmaydi zohidman deb odamlar odamlarunga tashlagan narsani yeb yotadi sadaqaga o'tirib olgan qarasang deyapti va zolimlar holatiga qarab o'tiraveradi ya'ni haligi kelsa bo'ldi unga zolimlar ham o'zlarini bir ilm olishdan bir o'zlarini qutultirishgan go'yoi ya'ni ozod qilishgan yoqmaydi o'tirib olib i zohid qilib o'zini o'tiraveradi ularning aksari o'zi nafl namoz ham o'qimaydi qarasangham qilmaydi g'amni yeyish ichish raqs aylanib o'sha o'shahaligi aytdikku uzun fatai ko'ylakni kiyib olib aylanib raqsga tushib o'tiraveradi va yana shariatga teskari sunnatlar qilib olishgan o'zlaricha yetiq yamogq kiyishadi faqirlikdan emas o'zini ko'rsatib demoqchi bu tabiiy ish hech acho rasullam toza kiyim bo'lib turib yirtiq kiyim kiymaganlarda hech qachon yoki bir butun kiyim bo'lib turib yirtiq kiyim kiymaganlar bo'lmasa kiyganlar chunki ularda alomatlari zuhni alomatlaridan o'sha yirtiq kiyimdan boshqasi yo'q deyapti ularning kiyimlari ey qaranglar odamlar men zohidman deb qichqirib turganga o'xshaydi ya'ni o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi bulaidemoqhi qisqasi yani qolgan fe'llariga qarasang satridagi fe'liga ularni sharmanda qilib turadi u fellardan xabardor bo'lsin agar deyapti va ovqatlar aylanib yuradi qarasang hammomlar qizib turadi ya'ni xona bo'lib qolgan deyapti davralar deyaptida ovqatlar bu yoqda sauna qizib turibdi ovqatdan keyin va ko'p shirinliklar taqdim qilinadi qarasang vati abi xushbo'yliklar taqdim qilinadi keyin qarasang ularda haligi dangasalik kibr o'sha yuqoridagi zuft ko'rinish bilan hosil bo'ladi pay'ambarimizl layhi vasallam nazlaga aytgan ekanlar u kishini bunday bir kiyimlari usti boshi tuzib yurganini ko'rib qolganlarda seni bir moling yo'qmi deganlar hali kishi bor y rasululloh har xil mol bor menda degan oalloh menga har xildan bergan shunda rasulullohm aytgan ekanlar ha alloh haz bir bandaga ne'mat bersa unda uni ko'rishni yaxshi ko'radi yani odam qurumsoq bo'lmaydi olloh berdimi endi ozroq ko'rsatgin ya'ni kiy o'sha bergan puldan yegin ozroq degan va yana ularni xulqlaridan biri odamlarni ilmdan nafratlantirish ya'ni ha ilm olib go'r bo'lardingmi deydi masalan va bu vositaga hojat yo'q deydi ilm vosita emish ya'ni ollohga yetishga ilm vositada rostdan ham ular esa bunga hojatimiz yo'q deydi nima qilasan bo'aam desa qalbim to'g'ridan to'g'ri robbimdan oladi deydi sizlar o'rtada sanat deb turib masalan ellikta odam rasulullohgacha rasulullohdan keyin jibril jibrildan keyin olloh ana shunaqa o'tirsanglar ular aytadiki haddasani an hadrobbi deydi qalbim robbimdan aytdi deydi to'g'ri men tepani olaman deydi ahmoqlik bu aslida unda payg'ambar nima kerak edi hamma tepani olaversa hamma payg'ambar ekanda unda ya'ni endi ularni ko'p mana shunaqangi ahmoqona so'zlari fe'llarini munkar ishlarini men tabbis iblis kitobida zikr qildim ya'ni o'qidikku o'sha rostdan ham rosa o'sha yerda po'sagni qoqqan iblis kitobida endi oh deyaptilar qarang bu zamonda umar bo'lgandami yuzlab darralarga muhtoj bo'lardi deyapti ya'ni kaltaklari sinib ketardi deyapti umar bilan uravurib hozirgi kunda sarom aytyaptiku umar bo'lsalar o'sha hozirgi kunda salafiylarni urarmish umar bo'lsalar hozir sarom mullasini po'sin shilib olardi umar bo'lsa hozir saiylarni urardi mayli uniham urari unda ham bir qamchi bor <laughs> lekin undan avval o'sha sarom mullani po'sin shilib olardi nima qilayapsan tovut deb balki bu havorijlarga qilichni ishlatardi umar deyapti subhanalloh qarang sxavorij deb nomlayapti aslida ma'lumki havorij kimligi suflar hozir bu sarafiylarni havorij deydi yoki boshqasini vahobiylarni havorij deydi mana shunaqad hamma bir birini havorij deyveradi o'zi o'sha ilm bilan qur'on sin'at bilan qarash kerak shuning uchun ham hop endi savol nima uchun havorij deyapti bularniular odam o'ldirmaganku suflar lekin undan battar qilgan chunki islom mohiyatini yo'qotib berish ummatni o'ldirish u havorijda to'rtib beshta odam o'ldirsa bular ummatni o'ldiradi har doim mana ashunin uhun ham aytyapmi hoziri kund mana rssiya chchenistond ima uchun qo'yib qo'yibdi so'plarni ummatni o'ldirib bergan ular <laughs> ya'ni dinni mohiyatini yo'qotib <laughs> bergan o'zimizni ham xuddi shunday dinni mohiyatini yo'qotib berishgan va ular shaharni ichida ularni yo'q qilishga ulamolarni kuchi yetmayapti degan ya'ni chunki ulamolarni ularga aytgan so'zlari qabul qilinmay qo'yildi yani davlatga odatda o'shanaqangi so'plar yoqadida o'zi bilan o'zi sakrab yuraversa siyosatga ishi bo'lmasa ulamolar keyin ularga gapi o'tmay qoladi ana shunaqa kimgaki olloh salaf solihlar siyratiga nazar solishlikka tavfiq bergan bo'lsa ularga ergashishlikka tavfiq bergan bo'lsa ko'p odamlarga aralashishdan ko'ra e'tizorga chiqishlikni afzal ko'radi bugun ya'ni endi mavzuga qaytdilar birma bir sanab chiqdilarda olimga aralashay desang mana nima olimlar ahvoli amirga aralashay desang amirni ahvolini qara zohidga aralashay desang zohidni ahvolini qara shung uchun ham bugun salaflarni siyratini ko'rsang hammadan chetlanishni istab qolasan deyapti bu odamlarga ya'ni baski bo'lmaydi ularga aralashmaslikni istab qolasan chunki kim ularga aralashsa ozor chekadi endi sabr qilish kerak bo'ladi unga to'g'ri mana shu yaxshi shunda masalandeganlar bir mo'min ana shunaqangi odamlarga aralashsada ularni inkor qilib munkarini yaxshilikka buyurib ularni ozoriga sabr qilsa yaxshi bu aralashmay chetga chiqib olgan mo'mindan deganlar bor hadis bu lekin ko'pchilik dosh ber olmaydi shunaqa odamlarga aytyapti buni qarasagiz besh yil o'n yildan keyin o'shlab bittasiga aylanib qolgan bo'ladi u o'shlab bittasiga o'xshab qolgan bo'ladi ana o'shanday bo'lmaslik uchun chetga chiq deyapti kim ular bilan muomala qilaman desa mudohanadan salomat qolmaydi til yog'lamalik qilish kerak bo'lib qoladi ya'ni shariatda mudorat bor mudohana yo'q ko'p aytdikku buni biz mudorat nima degani bunday rioyasini qilib unga muomalasini qilib turish mudohana bo'lsa endi dinni evaziga tilyoqlamalik qilish unga odamlar mudorat qilyapman deb bilmay qoladi mudohana qilayotganini ya'ni dinini evaziga u bilan muomala qilayotganini sezmay qoladi ularga bugungi kunda nasihat qilsang rad qilinadi olmay qo'ygan ya'ni shuning uchun unaqa odamlardan chetlangan afzal bo'ladi deyaptilar demak tushunarli bu kishini gaplarini kimdir masalan yo'q unday emas payg'ambarlar ham masalan eng pasod jamiyatni ichida kelganku o'sha jamiyatga aralashganku deyishligi mumkin o'rni bor odamiga aytyapmiz biz to'g'ri tushunish kerak o'zini eplay olaman degan odam aralashishi kerak chunki jamiyatni kimdir isloh qilish ham kerakda lekin unga o'ziga yarasha shunaqangi iymon tajriba qiyinchiliklarda odam pishganligi ko'p hodisalar kela shuning uchun mana qarang pasod jamiyat misrga yusuf alayhissalomni olloh qachon hokim qildi qancha qiyinchiliklardan o'tdilar nafslarini qo'lga oldilar ayol chaqirib javob bermadilar qamoqda necha yil yotdilar pishdilarmi aka ukalardan ozor ko'rdilar pishib o'zini tutib olgandan keyin olloh u kishini olib kelib hokim qilgan a bular hozir o'zi xo'roz qanib shimib yuribdi hayotda bir qiyinchilik ko'rmagan kelib odamlarni ədə ummatni men o'nglayman deb o'ylaydi paso jamiyatni ichiga kirib yengiladi bu odam o'sha bttasia yana qoladi besh yil o'n yil ichida uni odami bor qisqasi yani keyingi fasl ikki yuz qirq sakkizinchi fasl al bil ant dushmanga ochiq unga talashishni izhor qilishing ahmoqlikdandir ya'ni o'chakishing dushman bilan o'chakishishing ochiqchasiga bu ahmoqlik iloji boricha haligi dushmanga chap berib chap berib yuraverish kerakda u bilan ochiqchasiga dushmanlik izhor qilib urushib ketmay hech qachon xususan masalan hasadgo'ylarga deyapti ochiqchasiga o'sha bilan talashib ketishliging bu yaxshi emas xullas aytyaptilarki bir odam bilan hasadgo'ying bor dushmaning bor ochiqchasiga o'sha bilan o'chakishshing bu ahmoqlikdir deyaptilar shuning uchun nima qilish kerak agar sen uni holatini bilsang va o'rtalaringda salomatlikni xuddiki izhor qilsang u o'sha yaxshidir ya'ni o'rtalaringda tinchlikni keltirib chiqaradigan narsani izhor qilib qo'yaverishing kerak dushmanga masofa saqlab agar uzr so'rsa masalan qabul qilib qo'yaver ha ho'p deb o'cha yozishing shart emas deyapida ha ho'p deb uzr so'rsa qbul qo'yaver dushmaningdan agar sen bilan talashsa yuz o'girib qo'yaver talashma sen va unga bu o'rtadagi ish juda yaqin ekanligini izhor qilib qo'yavergin so'ngra o'zing esa ehtiyotni botingda tutib qo'ygin ya'ni n aytmoqchilarki ha hech qissi yo'q deb qo'yaverasanda deyapti yaxshi hech qanday muammo emas deb lekin ichingda ehtiyotingni olaverasan unaqangi okay, dushmandan keyin biror holda unaqa odamga ishonib qolma keyinda ya'ni va botiningda u bilan o'zingni yiroq tut u bilan aralashganingda zohiringda u bilan o'zingni yaqindek tutgunda botiningni baribir undan masofa saqla agar unga ozor berishni istasang birinchi bo'lib sen o'zingni islohingga va ishtihodingga ozor berasan o'zingni darajangni ko'tarayotgan narsaga ya'ni dushmanga ozor beraman deb o'zingga ozob berib qo'yasan o'zingni ko'tarishingga eng katta uqubatlardan biri uni xatolarini sen af etib yuborishing ya'ni aytmoqchi ekanlarki dushmaningga eng katta jazo nima dushmaning sen haqqingda xatoga yo'l qo'ysa avf etib yuborihing deyapti nima uchun chunki uni kuydirasanda yog'iga qovurasan uni ana shu eng katta shunaqangi unga jazolardan agar <laughs> so'kishni haddidan oshaversa senga masalan ya'ni shunga qaramay seni haqoratlab so'kaversa sen af etib qo'yishda haddingdan oshaver <laughs> yondirasizda uni shunday qilaversangiz masalan qarabsanki sen shunda o'zingdan avomlarni noyib qilgan bo'lasan uni so'kishlikda ya'ni bunday masalan odamlar <laughs> ko'rib <laughs> o'tiribdiku sizni muomalangiz qanaqa unga uni muomalasi sizga qanaqa ana shunaqa paytda sen uni kechirib qo'yaverganingni oomlar ko'rsa omlar borib o'zi so'kaveradi uni seni nomingdan deyapti rostdandama bugungi kunda mana shunaqa ijtimoiy tarmoqda qarasangiz shunaqaku chiqib so'kosizga hojati yo'q odamlar o'zi so'kib uni joylab qo'yaveradi joyiga siz qancha uni eh, bunday bor deb tashlab qo'yaversangiz shunchalik odamlar ko'raveradi qanchalik kim mana nima ish qilyapti yani kimni haqiqati qanaqa ekanligini va ulamolar seni halimligingga maqtaydi keyin e qoyil deydida shuncha gapirsa ham masalan hech kim indamadi hech kimga indamadi deydi sen uni mana shunday qilib ozor berishliging va unga zohirida g'am botinida esa bir necha barobar katta ana shunaqangi alam kirgizishing yaxshidir sen unga bir kalima bilan ozor berishingdan chunki sen uni unga aytsang u bir necha barobar undan eshitasan deyapti shu shushu ydavahoyrun deganda vov yo'q bo'lishi kerak jumla siz to'g'ri bo'lmaydi xullas aytmoqchilarki <gularatimaxçılar> sen hozir men aytgan uslubda dushmanga ozor bersang yog'ida qovurib buni shu senga yaxshidir unga so'z bilan ozor berishingdan o'zing chunki sen uni so'ksang undan bir necha barobar ko'pini eshitasan sen chunki aytdikku masalan posiqqa bast kelolmaysiz tasavvur qiling posiq chiqib sizni onangizdan so'kyapti siz so'ka olasizmi uni iymoni bo'lsa so'kmaysiz uni siz onasidan ana shuning uchun nima qilishingiz kerak qo'y avomlar sendan noyib bo'lsin deyapti ya'ni u seni bitta so'ksa sen uni kechirib qo'yavergin ko'rsin odamlar uni ahvoli qanaqaligini so'ngra sen u bilan talashsang sen unga bildirib qo'ygan bo'lasanki sen unga dushmanligingni bu yaxshi emas dushmanlikni sb qo'ymaslik kerak dedikku iloji boricha u keyin ehtiyotni olib senga muomala qila boshlaydi agar dushmanligingni bildirmasang senga ochilib sirlarni aytaveradida masalan sen agar unga dushmanligingni bildirib qo'ysang u sendan ehtiyotini ola boshlaydi va senga tilini cho'za boshlaydi ya'ni haqorat qila boshlaydi yani, kechirib qo'ysang seni botingdagi nimalar borligini bilmaydi u do'st deb o'ylaydida o'zini sizga u ana shu paytda senga imkon bo'ladi undan keyin shifo topib olishga ya'ni bilib olasan uni deyaptida do'stdek bo'lib uni ichiga kirib kimligini bilib olasan ammo sen unga yo'liqsang diningga u keyin ozor bersa mana bu narsa u sendan shifosini topib olganligidan bo'ladi ya'ni sendan humorini chiqargan bo'ladi qisqasi sendan humorini chiqargan bo'ladi gunoh uni egallagan odam hech qachon g'alaba qilgan odam emas shuni bilib olgin deyapti ya'ni bir odam masalan birov bilan tortishyapti tasavvur qiling gunoh uslubida yengib tashladi shuni so'kdi baqirdi chaqirdide yengib tashladi g'alaba qildimi shu odam yo'q deyapti gunoh uni egallagan odam hech qachon janjalni egallagan odam emas hech qachon u odam g'olib odam deyilmaydi balki chiroyli kechirib qo'ygan odam g'olib odam deyiladi endi bu kimni qo'lidan keladi shunday odamni qo'lidan keladiki ana shu hozir oxirgi gapirgan gaplarini qarang juda kerakli gap ya'ni yuqoridagi gap kimni qo'lidan keladi ya'ni dushmanni kechirib qo'ya olish shunday odamni qo'lidan keladiki bu odam bilsaki bunaqangi ahmoq dushman unga hukmron bo'layotganini sababi yo uning gunohiga jazo ya'ni o'sha mazlumni masalan tasavvur qiling meni birov to'kib yotbdi har kun men ana shunda bilishim kerakki nimadan bo'lyapti shu yo bu meni gunohimga jazo yoki darajamni ko'tarish uchun yoki sinov agar shuni bilsam dushmanni kechirib qo'yish hech narsa bo'lmaydi menga chunki gap dushmanda emas men bilaman gap yo meni o'zimda yoki olloh daraja ko'tarishni istaydi yoki sinov ha chunki o'shani meni boshimga olib kelgan kim o'zicha kela oladimidi u daraxtni bariga allohni izisiz tushmaydi dedikku o'zicha kelolmaydi hech kim to'g'rimi aytyaptiki yo ana shu gunohing uchun keladi uqubat bo'lib yoki darajangni ko'tarish uchun keladi yoki imtihon bo'lib keladi senga endi bu ikkinchi uchinchisini qo'shayotganliklarni sababi masalan rasululloh alayhi vallamni ham tinmay so'kishardi gunohlardan emasku darajatlarni ko'tarish uchun sinov va hokazo ana shunaqangi o'ylagan odam dushmanni o'ylamaydi u qudratni ko'radi faqat ya'ni ollohni qudratini ko'radi ya'ni ollohni qudrati meni boshimga olib kelyapti uni deydi qarabsizki o'zi bilan o'zi mashg'ul bo'ladi u bilan ish bo'lmaydi uni ana shuni tushunmagan odam endi shuning uchun ham ko'rasiz ijtimoiy işte, tarmoqda o'tirib olib kommentlarni o'qib kim bilan bo'lsa urushib so'kib onasini zinoga chiqarib uni fohishaga chiqarib o'zini zinokorga chiqarib haromiga chiqarib ana shunaqqiib yotadi ko'ryapsizmi tushunmaydi ollohni qudratidan bu narsalar bo'layotganligini ana shuning uchun inson bunaqa paytda ollohni qudratini ko'rishligi kerak bu yuqoridagi odamlarga shunday kechirib qo'yish oson bo'ladi xullas bu fasl tushunarli bo'ldi eng ahmoq odam hamma bilan uchib ketaveradigan odam deyapti mana o'zini boshiga yetadida unaqa odamlarma ikki yuz qirq to'qqizinchi fasl al imtihonlardan qiyinchiliklardan tavba va duo bilan xalos bo'l ya'ni qiyinchilik holatda qolsang tavba qilib duo qilishlikni lozim tut agar bir qiyinchilikka tushib qolsang undan xalos bo'lish og'ir kechayotgan bo'lsa duo va allohga iltijo qilishdan boshqa chora yo'q va avvalo undan avval gunohlardan tavba qilishni muqaddam qilgin ya'ni duo qilib ollohdan so'rashdan avval gunohingga qara birinchi chunki bo'lmasam yillab yotib olib so'raganing befoyda haligi yunus alayhissalomni nimalarini qarang duolarini aytdikku birinchi qiladigan ishlari nima bo'ldi tavbani e'tirof etish zolimman deb o'zlarini o'zlari gunohlarini tavba qildilar keyin istaklarini aytdilar ana shunda inshaalloh mujob bo'ladi haligi robboniylar bilan ulamolar bilan payg'ambarlar jang qilganligi haqidagi oyatda ham olloh shuning uchun nima degan robba birinchi aytgan duolari gunohimizni kechir aks holda yotib olib duo qilganingiz befoyda birinchi duoda aytayotgan gapiz gunohimni kechir bo'lishli kerak chunki xato uqubatni keltirib chiqaradi ehtimol o'sha hozir sen ey robbim boshimdan ko'tar deyayotgan baloyiz o'sha gunohingiz sabab bo'lishi mumkinda a o'shani siz birinchi o'rinda demak ko'tar deyishdan avval gunohni kechir deyishigiz kera u xato <laughs> ketsa tavba bilan gunohdan u sabab o'z o'zidan ko'tarilib ketadi keyin so'ramasangiz ham haligi balo sababi borku baloni sababi boshiga kelgan baloni o'z o'zidan ketib qoladi u agar <laughs> siz endi aytaylik shundan keyin ham tavba qildingiz ham deylik duo qildiniz ham deylik hech ijobat ta'sirini ko'rmayapsiz <laughs> endi o'z ishlaringizni tekshiring siz baribir <laughs> chunki ehtimol tavbangiz sahih bo'lmagan bo'lishi mumkin tavba qilgansiz lekin sahih bo'lmagan sahih qiling endi uni qanday qilib sahih qilaman desagiz masalan tavba nasuh bo'lmagan bo'lishi mumkin ya'ni yoki odamlar haqidagi jinoyatingiz bo'lsa tavba qilganingiz bilan bitmaydi u odamlar haqqini berishingiz kerak endi o'sha hali siz bermagan bo'lishingiz mumkin va hokazo so'ngra yana duo qiling keyin duodan balollanmang chunki gohida foyda o'sha ijobat kechikishligida bo'lishligi mumkin gohida ijobat bo'lishligiga sizga manfaat bo'lmasligi mumkin siz savob olasiz har doim shuni unutmang duo qilganda va manfaatingizga ijobat qilinasiz ham lekin sizni manfaatingiz gohida berilmasligi bo'lishi mumkin sizga talab qilgan narsani balki boshqa sizga evaz qilib berilayotgan bo'lishi mumkin bilmaysizda siz ya'ni endi ana shunda oldingizga iblis kelsada aytsaki ha sen qancha duo qilib yotibsan hech mustijob bo'lganini ko'rmayapsan deb siznihalgi umid umidsiz qilmoqchi bo'lsa siz iblisga aytingki men duo bilan ibodat qilyapman ishing bo mustijob qilsin qilmasin ibodat qilganmiz qolami va men aniq ishonaman javob hosil lekin ehtimol kechiktirilishligi ba'zi foyda uchundir bu menga shu munosibdur deng hosil bo'lmagan taqdirda ham duo ha ibodat hosil bo'ldi allohga hokisorlik yalvorish hosil bo'ldi shu kifoya deng hech qachon siz bir narsani so'raganda qachon so'rasangiz va uni siz yaxshilik bilan qo'shib so'rashlikdan hech qachon g'ofil qolmang ya'ni nima demoqchilar ey robbim men? ber meng ey robbim yaxshilik bo'lsa berding ana shu narsani ko'p odam bilmaydi bilsa ham ishongisi kelmaydi allohni ixtiyorini o'zini ixtiyoridan afzal ko'rmaydi yo'q ber deyveradi qaydan bilasan shu ber berilsa senga yaxshilik emasi desangiz hech iymon keltira olmaydi ana shu uchun nimani so'rasang bilginki deyapti yaxshilik bo'lsa ber deb so'ra o'zingcha bunday qaraganingda yaxshilik ko'ringan narsa bo'lsa ham chunki gohida qancha sen talab qilgan dunyodagi narsalaring borki uning hosil bo'lishi seni halokatingga sabab bo'ladi yani, mol so'raydi masalan odam ulov so'raydi uy joy so'raydi va hokazo mana qarang hozir har qanday bir oddiy bitta erkakdan so'rasangiz masalan erkak odamda shunaqa xususiyat borki dunyodagi eng oldi moshinani mingisi keladi bor bu narsa erkaklarda olloh taolo shuning uchun ham shahvati degan deb turib otlarni keltirgan ulov deganida de. a endi bilsaki shu ulovni minib bir joyga kirib ketib o'ladi masalan xohlaydimi shuni xohlamaydi to'g'rimi bir joyga kirib ketadi bosadida shu ulovni bir joyiga kirib ketib o'ladi ana shunda demak yaxshilik emas ekanda unga mana odamga olloh bir narsani so'raganda bermasa ana shunaqa fikrlab qo'yaverishlik kerak demak menga yaxshilik yo'q shekilli shu narsada deb ehtimol bu senga halokatingga sabab bo'lishligi şey mumkin yoki mana aytdik farzand so'raydi odamlar hozir qarigandan keyin boshiga chiqib yong'oq chaqadi u farzand o'sha yo'q bo'lganda yaxshi deyeradi keyin borib borib agarda sen qaragin ishlarda maslahat qilishga buyurilgan bo'lsang ya'ni olloh buyurganku maslahat qilib ish qilinglar degan dunyo ishlaringda o'zingni hamrohing bilan maslahat qilishga buyurilgan bo'lsang u chunki senga ba'zi fikrlaringda sen ojiz bo'lgan narsani seni fikring yetmagan narsalarni aytsa shu uchun olloh maslahatga buyurgan bo'lsa va mana bu sen o'ylagan narsalar yaxshiemasligingni fikrini o'sha do'sting aytsa endi sen robbingdan qanday yaxshilikni so'ramaysan va holbuki u seni maslahatingni yaxshi biladi sendan ya'ni aytmoqchilarki qisqasi dunyo ishlarida maslahatga buyurilganmiz to'g'rimi ha endi oxirat ishlarida qanday ollohdan yaxshisini deb yaxshisini ber deb so'ramasdan turib odam bilgandek qilib xuddiki bilaman men yaxshi degandey qilib so'rayveradi istig'ora husni mushovaradan ya'ni istigxora qilish o'sha maslahatdan olloh bilan ham shuning uchun ham maslahat qilish kerak odamlar bilan maslahat qilgandek endi savol qanday olloh bilan maslahat qilaman alloh bilan maslahat qilish istig'ora qilish bilan bo'ladi endi nima degani istihora yaxshi bo'lsa ber shuning uchun am duosida ham shu keladiku agar shu narsa menga yaxshi bo'lsa bergin deb duo qilishlikni o'rgatilingan yomon bo'lsa bermagin deyilgan har qachon boshingga muammo tushsa bu muammodan yani. xalos bo'lishlikni yo'li birinchi o'rinda tavba qilish tavba aytdik allohga xolis tavba agar bandalarni haqqiga zulm qilingan bo'lsa ularni haqqini qaytarish keyin esa duo qilish o'sha muammoni aritishlikni alloh taolodan so'rash bersa yaxshi bermasa baribir ham duo qilaverish kerak chunki oxir oqibatda ibodat qilib ajraganingiz qoladi hech qachon inson duo qilib ya'ni zarar ko'rmaydi shu yerda to'xtaymiz keyingi fasl ikki yuz ellikkinchi fasl ekan ulamolar qismlari va johillar taqsimlari haqida buni keyingi darsda davom ettiramiz